5 litre sütü garantiye bırakın. Assalomu alaykum, Gulakanoz bozor kanali obunachilari. Bugun bizlar mana payshanba bozorining navbatdagi haftasini borib syomka qilib keldik. Instagramdagi sahifamiz Gulakanoz official. Qancha? 500 so'm unaqa. 350 so'm. Qaroz qancha? 700 so'm. Bucha bu cholang aka. 500 so'm na cholang aka. Katavasiyat qancha bo'libdi? 550. 550 so'm. Sarig'ichi? Ye, saniki emasmi? 550 ekan bu. Qarosichi? 600 so'm. Qo'zi chala 1000 so'm na savdo qilishyapti ekan. Yetti yuz ellik so'm savdo qilishyapti. To'qqiz yuz ellikdan savdo qilishdi. Bir ming bir yuz o'ttiz so'mga savdo. Yonidagi 2200 savdo bo'ldi. Uch yarim ming so'm savdo qilishyapti. To'rt ming yetti yuz so'm savdo qilishyapti degan ikkovi. Umumi 200 so'm savdo qilishdi ekan, 5 litr sutiga garantiya bor ekan. Sakkiz ming so'm savdo qilishdi ekan, 6 litr suti bor ekan. Yetti ming so'm savdo qilishdi. 12 ming so'm savdo qilishyapti. O'n bir ming so'm savdo qilishyapti ekan, 6 litr suti bor ekan. Balasin avozchi. Qisir sigir 13,5 ming so'm savdo qilishdi. Besh ming so'm savdo qilishyapti ekan. 5000 so'm. To'rt ming yetti yuz ellik so'm savdo bo'ladi. Sakkiz ming so'm savdo qilishyapti ekan ikkovi. Bu qancha bo'ldi? Uch ming olti yuz so'm savdo bo'ladi.
5000 turist zaman savda qilish yopdi. İlli bir yarın savda qilish edi. Bir şey mi? Men 900 so'm savdo qilish yopdik. Bish yarimizdan savdo qilish yopdik. Mizan sağda qoşa otdikən ikonu sotulğan yoxdur. Toqqız mizan sağda qoşa. Bunun 2200 zaman savda bileti var. İki onu unutur mu? 300 zaman savda kaçabildi.